Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem azizler, muhlis ve muhlisalarımız, aziz farzandlar. Bugün onası hayat bulup durganlar, bugün uyda onası dua kılıp durganlar, bugün siz keç kelganingizda sizni uxlamasdan kutib turgan onangiz bor mu? Mayli yoshingiz katta bo'lsin, kichik bo'lsin, ayol, erkak bo'ling, lekin onangiz hayotmilar. Bugun siz dunyodagi eng baxtli bolasiz. Onangizni oldiga boring, aziz farzand. Yuzlariga termilib oling. Bag'ringizga to'yib-to'yib bosib oling. Hidlab oling. Oppoq sochlarini silab-silab oling. Ertaga topolmay qolasiz bu hidlarni. Topolmay qolasiz bu chehrani. Sahobalar onalariga qilgan mehrdan yuzdan birini ham qila olmayotganligimizdan butun umr afsuslanib o'tamiz. Abu Zar al-G'ifori radhiyallohu anhuning onasi bir kuni Rasulimiz alayhissalomni oldilariga kelib mana shunday büyük sahobadan shikoyat qildilar. Aytdilarki, ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, mening o'g'lim sizni sahobangiz Abu Zar men bilan bir tovoqda ovqat yemaydi dedilar. Qarang, onasi bilan bir tovoqda ovqat yemaganligi uchun ona xafa bo'lib keldilar. Bundan hayratlangan sarvora koinot Rasulimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam Abu Zarni chaqirib, "Ey Abu Zar, onang keldi, shikoyat qildilar. Nega bir tovoqda ovqat yemaysan?" dedi. Shunda Abu Zar aytdilarki, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, astag'firulloh, men onamni hech ham xafa qilishlik niyatida emasman. Bilasizmi? Onamga taom pishirib, tovoqqa qo'yganimdan keyin o'sha joyda birga ovqat yemoqchi bo'laman-u, lekin onam yemoqchi bo'lgan, xohlab turgan luqmani og'zimga solib qo'yishlikdan qo'rqaman. Shuning uchun yeyolmayman. Oldilarda o'tiraman, ovqat yeyishiga termilib qarab turaman," dedilar. Qarang azizlar, siz onangiz nima yeyapti deb o'ylab qo'ydingizmi? Choyxonada do'stlaringiz bilan palaxon turani yeyotgan mahalingizda, ko'chalarda ulfatchilik qilayotganingizda mehribon onangizni ham shu taomlarni yegisi kelganini xayolingizga keltirdingizmi? Azizim, onangiz ham siz yoshligingizda nimani yaxshi ko'rgan bo'lsangiz, qanday pishirib bergan bo'lsalar, mana shuni qilib oling, toki ertaga topolmay qolasiz. Har birimiz onani hurmat qilishga buyurilganmiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhuning onasi bir kuni chaqirib qoldilar. "Ya Abu Hurayra, ya Abu Hurayra!" deb chaqirib yubordi. Abu Hurayra ichkarida turib, "Labbayka ya ummi, labbayka!" nima deysiz onajon, labbay onajon deb baqirib yubordi-da bir necha kun yig'lab yurdi. "Onamga ovozimni ko'tarib qo'ydim," deb. Qur'oni Karimda Alloh taolo ota-ona haqida gapirib, "Astaizu billah va la taqul lahumu uf" dedi. Ota onangizga uf demeng dedi, ovozni ko'tarish yoqda tursin azizlar. Lekin biz shunday qilyapmizmi? Afsuslar bo'lsin. Onamizga bemalol baqir chaqir qilayotganlar, ko'ynini og'ritayotganlar, bir o'zimizni o'nglab olaylik. Muborak yuzlariga termilib, to'yib olaylik. Duolarni olaylik. Ana o'shunda siz bilan bizga va'da qilingan jannat o'sha oyoqlari ostida. Agarki onaga beriladigan, onani rozi qilishlikdan topiladigan mukofotlarda hammasini bilganimizda edi. Qasam ichib aytamizki, azizlar, onangizni oyog'i ostidan yuzingizni olmagan bo'lardingiz. Lekin g'aflatdamiz. Onangizni hurmat qiling azizlar. Duosini oling. To'yib, to'yib quchoqlang, bag'ringizga bosing. Ilohim onalaringizni umrlarini Alloh uzoq qilsin.